Oyi, yaxshi o'tiringlar, men kech qolman. Voy, ovqatlanib ketmaysan bolam? Ha, yo'q, oyi, kech qolman. Ko'chadan ovqatlanib olaman. To'xta, bir qoshiq bo'lsa ham yeb ket. Oyi, Kelin, tez-tez ovqatlaringizni olib keling. Oyijon, ertalab o'g'lingiz ishtaham yo'q deganiga men ham tayyorlamagandim. ha, meni ozgina ishtaham yo'q edi, oyi. Bolam, bor. Ko'chadan ovqatlanib ol. Och yurma. Xo'p. Yaxshi borib kel. Xo'p. Rafsangiz, Nabi oyijon, menga qarang kelin. Erkak ovqati yesa yemasa doim tayyor bo'lishi kerak. Erkak ba'zida yegisi kelmasligi mumkin, ammo shirin so'z bilan bir qoshiq ovqatni yeb oling deb chiroyli gapirib tayyor qilsangiz, o'sha erkak ovqatingizni yemasmikan? Har doim e'tibor qilaman. O'g'lim ishga ketishga 5 daqiqa qolganda ovqatini tayyor qilasiz. O'g'lim ba'zida ishga kechga qolib ketaman deb ham ovqatini yemay ketadi. o'g'lingiz o'zlari yemayman dedi. Shunga tayyorlamagandim. Menga qarang. Er ovqati suvsiz tayyor bo'lishi kerak. Erkaklar ro'zg'ori kanda qilmay qilishadi-ku. Bir kun ishtahang bo'lmay ovqat yemading. Shuning uchun endi ro'zg'orga kam pul ajrataman demaydi-ku. Ro'zg'oringiz butmi? Ovqat ham tayyor bo'lsin. Bitta narsani unutmang. Har safar erkak uchun uyda shirin ovqat bo'lmasa, ko'chada yeyishga to'g'ri keladi. Ko'chada yeganini mazasini keyin ikki dunyoda ham bera olmaysiz.